Akalar assalomu alaykum. Mashdi ko sotiladi. 2001-yil, 4 ta amazator yangi, akkumulyatorlar yangi, motor qilingan. Pul ikki chihol qilingan. 5 tali korobka. Orqa oldi xudo xolasa butun. Bitchillamaslik uchun yo'q, surtab qo'yganmiz, moshiq-moshiqlariga. Xudo xolasa artib tozalab qo'ysa, hamma yo'g'i yaxshi, yuvilmagan holatda olyapman. Yurishlari zo'r. Taylari butun. Balonlar yumuşoqdan qo'yilgan. Suvarga tegan joyi yo'q. Matfular ishlaydi, rushnoylar ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi mashinani.